maksimal darajada siz o'sha bemor deymizam, klient deymizamida, o'sha inson siz oldiga kelgan ruh bilan maksimal darajadagi sanastroykani imina to'liq o'sha kelgan kasallikni abnuleniya qilish va holatini to'la-to'kis o'zgartira olish uchun aynan siz davolovchi sifatida obязательно holatingiz, sizni vibratsion holatingiz, sizni umumiy bir butunlik holati qanchalik darajada ekanligi katta ahamiyatga ega. To'g'ri, sizni sifatingizda qat bilasizmi? Xirurg. Sizga любой bir xirurgga borib operatsiya qildirilmaysiz-ku, siz bilasiz qani qanaqa ekan tajribasida, nechta operatsiya qilgan ekan, operatsiyalar qanaqa o'tgan ekan deb surishtirasiz. Понимаете? То есть хирург o'ziga yarasha bir tajribadan o'tadi, o'sadi, rivojlanadi, o'qiydi, da, o'tta bo'tta o'qib keladi, narabotka qiladi, opit, tajriba oshiradi. Aynan sizni tajriba, o'shaning uchun ham mana shu 16-ta bosqich bu tajriba deb aytishim ham mumkin. То есть opit tajriba oshirish va malaka oshirish bo'lib hisoblanadi. То есть borgan sari siz har bir bosqichda o'zingizni malakangizni oshirib boraverasiz. A malakani oshirish chegarasi bormi? Hech qachon yo'q. Hattoki hozir ko'rasizlar, oldinlari bu kamdan-kam ko'rinardi, nu hozirgi kunda juda ko'plar malaka oshirishga borib kelishmoqda. Da nima uchun? Потому что odamlar nimaga qarashyapti? O'sha malaka oshirilganmi bu doktorda, misol uchun? Malaka qatlaga borib kelganmi ekanda, ila ham hattoki o'sha doktorlarning o'zlari ham o'zlarining bir Instagram akkauntlarida nima qilishni ko'rsatishni boshlashdi. Shu yerda o'qiyapman, mana shu yerga borib kelyapman, ko'ringlar. Mana shunaqa joylarda o'qib kelyapman, mana shunaqa malakam bor, tajriba oshiryapman desa siz nima qilasiz? Aha, deysiz, so, deysiz, mana mashinaga borsam bo'lar ekan, deysiz. Xuddi shunaqa, davolovchi sifatida siz ham har bir bosqichda o'zingizni tajribangizni oshirib boryapsiz. Sizga tajribani kim beryapti? Yuqori sivilizatsiyalar beryapti. Bu sivilizatsiyalar qaysidir mamlakatda yashamaydi, qaysidir joyda yashamaydi. Bu borliqni eng yuqori qatlam sivilizatsiyalari sizga bu bu o'qitdan, bu tajribadan da, bu mutaxassislikni oshirish bir jarayonidan o'tishga yordam berishyapti-da. Mana shu bosqichlar orqali biz sizlar bilan o'tib boryapmiz. I malakani oshirish juda ham muhim. Siz malakali mutaxassis bo'lasiz-da, i sizda уже bilasiz, так, deysiz там. Buni bilaman, там или там, buni уже aniqlash holati sizda tezlashadi. Xudan doktor Strange'ni kim ko'rgan? Ko'rganmisiz doktor Strange'ni? Yozvaril juda ham bir ajoyib kino. Ayniqsa birinchi bosqichda juda malakali doktor da, уже bir o'zida oshirgan bo'lib hisoblanadi-da. I boshida prav сразу ko'radi-da, tak-tak-tak-tak-tak, bunda bamnaqa, bunda bamnaqa, bunda bamnaqa deb aytadi. Nima qatdan kelgan bu tajriba, narabotka. Da, qanaqadir bir o'tgan voplashenialardagi o'pitlar ham kerakdir. Это обязательно. Ну, уже опыт ham tajriba, то есть u o'sha joyda, o'sha bir holatda o'sgan, rivojlangan, o'qigan.